سلام سیز بی بی سی اوزبک کورساتونی تماشا قلیابسیز بی بی سی یانگلیکلارنی من فیروز رحیمی سیزگه تقدیم قلمان بگون جلاباددگی انتحاری اوجومده قربان بولگن سیکلارنی سونگی یولگه کوزاتیش مراسمی بولوب اوتگن قربانلارنین یاقینلاری جمهور رئیس غنی حادثه اوچون جوابگرلیکنی ایتیشگن بلشکن ملتر تشکیلات کاتبه یاغونگرچیلیکلر تهدیدی سببلی 10 مینگلب روهینگا قاچقینلاری جملاقلاردن کوچیرلیشی کیرکلیگینی ایتگن افغانستاندگی قرغاقچیلیکنینگ قاوون تربوز حاصلیگه تاثیری بلتر فکر قلینگ 150 160 ساتایدیک مانا شو بلا فکر قلینگ 110 120 ساتی بلتر بوز Jalaloboddagi hujumda o'ldirilgan siklar va indularni so'nggi yo'lga kuzatish marosimlari bo'lib o'tgan. Qurbonlar tobutlarni Jalalobod daramsoliga olib borayotganlar Jamhur Rais G'ani va Ningarhor polisiga qarshi shiorlarni aytirib qichqirishgan. Yakshanba kuni intihorchi Jamhur Rais G'ani bilan uchrashish uchun to'plangan siklar va indular orasiga kirib o'zini portlatgan. Oqibatda kamida 19 inson qurbon bo'lgan. Qator kishilar tan jarohati olgan. Intihoriy hujumda o'lganlardan 17 nafari afg'on siklaridir. Ular orasida mizon oyida rejalangan parlament saylovlari nomzodi Aftor Singh ham bo'lgan. Aftor Singh saylovda milliy oshchiliklar tomonidan bellashishi kutilayotgan yagona nomzod edi. Hisob kitoblarga ko'ra, bugunda Afg'onistonda 1000 ga yaqin sik yashaydi. Yunamo bu hujumni qoralagan. Azodorlardan biri hujumdan g'azabga tushganini bildirgan. Ningarhor siklari bilan uchrashishni Jamhur Rais Ashraf G'ani o'zi istagandi. Ular bilan ko'rishishni istagan ekan. Nima uchun amniyatlarini ta'minlashmagan? Ular nega talosh bo'lganidan keyin kirishlariga ruxsat berilmadi? Agarda ularni kuttirib qo'yishmagan edi, ular bugun hayotda bo'lardilar. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Afg'oniston kabinasining sobiq vazirlaridan biri idoriy fasodga ayblanib mahkamaga uzr topgan. Sobiq muxobirot vaziri Abdulrazoq Vohidi mobil telefon kartlaridan qo'lga kiritilayotgan 10% moliya daromadini o'zlashtirishda ayblangan. Janob Vohidi va uning vakili unga qarshi qo'yilgan ayblovlarni rad etmoqda. Mahkama qarorini kelasi jalasada e'lon qilishini aytgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining qochqinlar bo'yicha ajonsi Suriyaning janub-g'arbiy qismida 2 haftadan beri davom etayotgan urushlar 270 mingdan ko'proq suriyaliklarni ko'chirganini aytmoqda. Rusiya tomonidan qo'llab-quvvatlangan hukumat kuchlari usyonchilarning Urdun va Isroil bilan chegara mintaqalarida nishonga olib kelmoqda. Kecha kechqurun Iron polisi janub-g'arbdagi Xuzuston viloyatida namoyishchilar bilan to'qnashgan. O'tgan hafta mahalliy ichimlik suvining sifati past ekanidan g'azablangan odamlar ommaviy norozilik namoyishlari uyushtirgandi. Shanba kuni polis ayni viloyatning Xuramshar shahridagi namoyishchilarga qarshi ko'zdan yosh oqizuvchi gazdan foydalangan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterresga ko'ra, Bangladesh qochqinlar jamlog'idagi 200 mingga yaqin Rohingya musulmonlari yog'ingarchiliklar bois boshqa joyga ko'chirilishi kerak. Guterres janoblari jamloqqa safari chog'i qotilliklar va jinsiy zo'rlashlarga oid dahshatli hikoyatlarni eshitgani haqida aytgan. Ikki mamlakat orasida arosatda qolgan odamlar, hamma narsalarini yo'qotgan va qo'rquvda yashayotgan ruhingiyoliklar yashash uchun boshpanaga muhtoj. Myanmardan o'lim va jinsiy zo'rlashdan qochishga ulgurgan va Bangladeshga panoh olganlarning kelajagi qorong'u. Biz yig'layapmiz. Hech kim bu sharoitda yashashni istamaydi. Qayta o'z vatanimizga ketishimiz uchun bizga yordam beringlar. Myanmar hukumatiga ko'proq bosim o'tkazinglar. Birlashgan Millatlar Tashkilotining kotibi Antonio Guterresga ko'ra, u Myanmar hukumati Rohingya ozchiliklarga bo'lgan mas'uliyatlarni anglab olish uchun harakat qiladi. Jahon bankining boshlig'i bilan birga u Koks bozoridagi kampining 700 ming qochqini bilan uchrashmoqda. U qotillik va jinsiy zo'rlash haqida misli ko'rilmagan hisobotni eshitganini aytdi. Shuningdek u mavsumiy yomg'irlar tufayli 200 ming qochqin ko'chirilishi kerakligi haqida ogohlantirib, xalqaro hamjamiyatni bu to'g'rida ko'proq yordamga chaqirdi. Xodimlardan to'la, ammo ro'yxatdan o'tish uchun kelgan bir shaxs ham ko'rilmaydi.
Undan keyin ular bizga bu erkaklar va yaqinda chop etilgan qaytish kortlarini ko'rsatdi. Ularni BBC'ga aytishicha, bu shaxslar Rohingyaga qaytib kelgan 138 shaxs jumlasidan hisoblanadi. Lekin tez orada bu shaxslar hech qachon Bangladeshga bo'lmagani ma'lum bo'ldi. Birlashgan Millatlar tashkiloti Myanmar Rohingyaliklarni qabul qilishga tayyor emas va ular xavfsiz bo'lmasligini aytdi. Hozircha dunyo ko'z o'ngida Rohingyaliklar boshpanasiz va umidsiz qolmoqda. Endi BBC'da sport yangiliklari. Chorak finalga chiqish uchun ayrim o'yinlar bugun rejalangan. Bir necha lahzalardan so'ng boshlanishi kutilayotgan futbol o'yinida Brazil Meksikaga qarshi maydonga tushadi. Meksika hozirgacha jahon futbol kapida hech qachon Brazilni mag'lub qilishga qodir bo'lmagan. Afg'oniston vaqti bilan soat 10:30 da esa Belgium Japonga qarshi to'p suradi. Belgium oldingi uchrashuvlarda Japonni mag'lub qilgandi. Belgium joriy jahon kapida musobaqalarida hozirgacha boshqa jamoalarga qaraganda eng ko'p golni urishga qodir bo'lgan. Ya'ni jami 9 gol urgan. Afg'oniston shimolida bu yilgi qurg'oqchilik qovun tarvuz bozorlariga ham ta'sir qilgan. Mazori Sharifdagi mahalliy bozor dehqonlariga ko'ra hosil u qadar ko'p bo'lmagan. Ular iqtisodiy qiyinchiliklar bois narxlarni ko'tarish imkonsiz deb aytishmoqda. BBC xabarnigori Hayot Shaybon qovun bozorida vaziyatni o'rgangan. Mazori Sharifning ziroat mintaqasidagi qovun va tarvuz bozori. Bozor har yili mahsulotga to'la bo'lardi. Ammo bu yil manzara bir qadar o'zgacha. Qurg'oqchilik va nomusoid yog'ingarchiliklar sabab hosil kam bo'lgan. Qavullarimiz bu yil bizani xeli kichik. Biltir fikr qiling, 150, 160 sotaydik. Mana shu pullar fikr qiling, 110, 120 sotib o'ltiribmiz. Bu yil ana bizlarni bizning shu borundalik pas qilib, sovuq havo sard keldi, qavullarimiz uncha bir hosil ola olmadi. Qovun tarvuzning kamayganligi esa tabiiyki, narxlarning oshishiga olib kelgan. Bunga yana bir sabab bor. O'tgan yili qovun tarvuz o'ta ko'p bo'lgani tufayli arzonlashib ketgandi. Shuning uchun bu yil dehqonlar kamroq ekkanlar. Biltir serini 30 rupa, 40 rupa, 20 rupa edi. Bu yil 100 rupa bo'lsa ham foyda qilmaydi. Hosil xushsoli yog'madi vaqtiga. Suv kelmadi ariqdan. Ichmadi ariqdan suv yo. Tel qimmat. Kobul bozorida savdo qilayotgan qunduzlik dehqon ham hosil bo'lmaganligi tufayli zarar ko'rayotganidan nolimoqda. Qashqa bergan olib kelamiz. Yillik 60 sotdik deymiz. Vali bizga qolgani 5 rupa ham qolmay, kremotor bir kremotor 50 rupa. Market valiga bersak, bega davlat nafariga 8000 rupa bir motordan mahsulot oladi. Xo, toliblar ham yo'lga askarlar ham 200 100 xarisini oladi bu oxira. Shuning uchun bizga mushkulimiz bek ko'p. Ko'tikmay dori qimmat bu. Ziroat bozorida biz bilan suhbatlashgan andxo'ylik xaridor shimoldagi aksar mintaqalarda qurg'oqchilik bois qovun, tarvuz va boshqa mevalar yaxshi hosil bermagan deydi. Shu sababdan mardum uzoq bo'lsa ham Mazori Sharifdan olib ketishga majbur bo'lmoqda. Mana andxo'y ulusonlik olib ketaman. Bu yerda suv yo'q, xushsonlik, ishtot yo'q, o'shaning uchun kelamiz mazordan olib ketamiz. Qovun, tarvuz va kodish zotdan. Ammo bir tadod dehqonlar qovun mahsuloti bozorda oz bo'lganiga qaramay, xaridorning iqtisodiy muammolari tufayli arzonga sotishga majbur bo'layotgan hollari borligini aytadi. Ay, bozor tilamaydi, yarim baya tilaydi, 20, 30. Qarta sirtani qir, ana shu tilaydi, zofat tilamaydi. Afg'onistonning shimoli va shimoli-sharqida yetishtiriladigan qovun tarvuzlari butun mamlakat bo'ylab nom chiqargan. Ammo bu yil dehqonlar bu mashhur mahsulot ortidan pul topish va hayot kechirishga qiynalmoqdalar. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga a'zo bo'ling. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Sog' amon bo'ling.